Начали, Nabaka! Yuring! Еще один выстрел! Voy bilak! Otib tashladi-yu! Oxirgi paytlarda xorijdan aktyorlarni chaqirib katta-katta festivallar o'tkazishga o'rgandikda. Kuzatyapmiz shu holatni. O'rganmay o'linglar sizlar. O'zi qiladigan kino, o'zi kino yo'q, o'zi festivallar qilishadi o'zligicha. Mana festival qilishdi yaqinda. Men aytdim, tavba qildim dedim. Undan ko'ra o'sha festivalga ketgan pulga kino qilsa bo'lmaydimi bitta ikkita? Ishonsa, ikkita kino qilinsa qancha odam ish bilan band bo'ladi. Tezroq rejissyorlarni olib qilsa, tezroq rejissyorlar qancha ijodkorlarni yig'adi. Nima kerak bor? Kimga kerak bor u festivalda? Kimga kerak bor? U festival kerak, masalan, давай festival qilamiz. Deyman sizga. Sразу sizni miyangizni siz tushundingiz mani. Davlatdan pul olib, qanaqa qilib keyin bo'lib olamiz. Man davlatdan olamiz deb masalan bir 100 million pulni. Ketqizsak bir 10-15 million ketqizamiz, qolgani siz bilan ikkalamiz bo'lib olamiz. Shuning uchun kerak bo'ldi. Kinoni rivojiga yo yangiliklarni kirib kelishiga sabab bo'ladi deb hisoblamaysizmi? Nima sabab bo'ladi? Demak, hech narsa yutmaydi bundan o'zbek kinosi. Yutmaydi, bo'lmaydi, qayerdan bo'ladi? Hamma o'g'ri-ku. Apandini gapi to'g'ri, hamma o'g'ri. Bu dunyoda hamma. Qani, nima bo'lyapti bu yerda o'zi? Как тебе, Farhad? Yaxshimisan? Мне нравится, нравится. A bu anavi artistlar-yu. Ты все время должен за ним следить, ты понимаешь? Следи, не упускай, потом мне нечем будет вообще перебиться. Tanidingmi? Anavi artist. Motor! Начали, Nabaka! Yuring! Еще один выстрел! Voy bilak! Otib tashladi-yu! Nabaga, nabaga qattiq tegdimi? Anavi soqolotda o'lagan o'zim ko'rdim. Disko yigit, nima qildingiz? Balik ko'rsatib o'ynagan akamda nabakamlar. Kinoga olyapti-yu. Qo'lingizni ishlab qo'ying. O bola, o bola, nima qilding? Nima qilding deyapman senga. Samad, spektaklim bor, bunaqada kechga qolaman-ku. Nima degan gap bu? Bora ishingni qilsang-chi. Ha, bo'pti. Rasvo qilding. Yo'q, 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 men bu og'ayni ham tanib, yaqinda Hamza premiyasini olgan. Ay, bitta qo'llarni ushlab qo'y. Bora tuqqaningni ol. Ha, mayli. Nima? Olsalaringchi, men qara, kinoni tuzuk qila olaring, bildingmi? Chavo-chavo qilasanlar, bu yoqqa kelib olib. O'zbekchani bilasanlarmi o'zi? Bora toshingni ter. Nima? Men qara, uka, bizani qishloqchi rayonda eng zo'r qishloq, tuzukmi? Olgan kinoyini birov bir tinga olmaydi. Bu yoqqa kelib olib oltigarchilik qilasanlar. Qishlog'imiz to'g'risida zo'r qila olaring, bildingmi? Aytib qo'ygan o'sha dirijyoringga ham. Ha. To'g'rimi yo'qmi? To'g'ri. Bak narsalar endi nimasini ko'rasanlar, bilaman.